Bu mamlakatda pub, ya'ni faqat kech qurullari faoliyat olib boradigan ovqatlanish va dam olish maskani, ishoning, bu tungi klubdan juda farq qiladi. Tungi klubning eng madaniyatli turi desak ham bo'ladi. Xullas, pub shu darajada qadrlanadiki, har juma kuni kech qurullari odamlar agar ularga joy yetmasa, pubda joy bo'shashini 10 gradus sovuqda ko'chada kutib turishadi. Anglaganingizdek, turfa olamning bugungi video roligi o'zining Big Ben soati yu Tower ko'priga va shuningdek afsonaviy Beatles guruhining va futbolning vatani Angliya haqida bo'ladi. Marhamat, tomosha qiling. Angliyaliklar shu darajada madaniyatliki, u yerdagi qaysidir do'kondan hattoki bir dona non sotib olsangiz ham kassadagi ayol sizga kamida 7 marta rahmat aytadi. Haqiqiy angliyaliklar hech qachon kayfiyatingiz yaxshimi deb savol berishmaydi. Bilib qo'ying, shunday desa u angliyalik emas. Mening nazarimda bugun sizning kayfiyatingiz yo'qday ko'rinayapti. Balkim sababi nimaligini menga aytarsiz degan umiddaman. Mana haqiqiy angliyalikning gapi. Angliyada yilning qaysi fasli bo'lishidan qat'iy nazar, soyabonsiz odatda hech kim ko'chada yurmaydi. Piyodalar albatta. Bu yerda yomg'ir juda tez-tez va kutilmaganda yog'adi. Shu sababli haqiqiy angliyalikning uyida hech bo'lmaganda kamida 12 ta soyabon bo'ladi. Oldingi videoroliklarimizdan birida Italiyada mushuklarni qadrlashlarini aytgandik. Angliyada esa itlarni hurmat qilishadi. Bu yerda ko'chada yursangiz, dunyodagi barcha itlarning turlarini ko'rishingiz mumkin. Angliyaliklar ularni shu darajada sevishadiki, ular bilan birgalikda ovqatlanish mumkin bo'lgan hatto restoranlar ham bor. Londonni sayyohlar navbatlar shahri deb bejizga aytishmaydi. Bu yerda hatto McDonald's restoranlariga ham navbat 43 metrgacha yetadi. Endi fakt, iPhone 4-chi sotuvga chiqarilgandan keyin 22 kungacha mazkur telefon sotiladigan do'konlarning oldida tasavvur qiling, ertalabki soat 5:00 dan boshlab navbat to'xtamagan ekan. Angliya aslida orol sanalib, kattaligi bo'yicha dunyoda 8-chi o'rinda turadi. Bu mamlakatda bugungi kunda 52 million kishi istiqomat qiladi. Poytaxti Londonning o'zida 8 million kishi yashashi qayd etilgan ekan. Angliya maydoni 244110 kilometr kvadratni tashkil qiladi. Bu degani Angliya hududi Fransiyaning hududining yarmiga teng degan gapdir. Angliya maydonining 11%ini o'rmonlar tashkil qiladi. Angliya futbolning vatani sifatida e'tirof etiladi. Buni isboti o'laroq bu yerdagi futbol fanatlari dunyodagi eng shafqatsiz va tartibsiz futbol ishqibozlari sanaladi. Dunyoda birinchi hayvonot bog'i Angliyada ochilgan. Bu voqea esa 1829 yilda sodir bo'lgan. Eng qiziqlaridan biri, angliyaliklar o'qishni va o'rganishni juda yomon ko'rishadi. Endi isbot. Dunyoning ko'plab mamlakatlarida algebra va geometriya fani maktabda 6 sinfda o'rgatilib boshlanadi. Angliyada esa e'tibor bering, oliygohda bu fanlar o'qitila boshlanar ekan. Londondan Parijgacha poyezdda 2 soatlik yo'l. Biroq angliyaliklar Parijga umri davomida bir marta borsa bo'ladi yoki umuman bormaydi. Angliya William Shakespeare'ning vatani bo'lishiga qaramay, angliyaliklar teatrga juda kam borishadi. Ko'chada angliyaliklar ko'pchilik bo'lib yurishni yoqtirishadi. Go'yoki bir o'zi yursa, unga nimadir bo'ladiganday. Sizdan faqat like, turfa olamni kuzatishda davom eting. Yangi va qiziq ma'lumotlar oldinda.